Mana ko'rishlaringiz mumkin. Qumdan, oddiy qumdan shunday mo'jiza tayyor bo'lyapti. Oddiy qumdan ustalar qo'llari gul. Nimalar qilmasa bo'lmaydi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Kleyni ham surtdik hozir. Qanday mustahkam bo'ldi maniki. Ustiga ham surtganmiz mana. Tep-tekis silliq chiqqan. G'adir-budir joyi yo'q. Kleylarimiz ham sifatli, hammasi top-toza. Ishonchli garantiyasi bor. Sement, qum, po'kak degan tamom. Shunday mo'jiza tayyor. Qurilish materiallari tayyor bo'lib chiqyapti. O'zimiz xatir chiqdi. Sizlarga qulay bo'lish uchun kleylari ham bor hamma tomondan. Qulay bo'lish uchun. Kelsangizlar shu yerda hamma ishlaringiz birdan bitadi. Kleyni u yoqdan olaman, bu yoqdan olaman deb yurmaysizlar. Bir joydan olasizlar, qo'yasizlar. Palestra blokni bu yerdan olib, Navoiydan kleyni olib, bunaqa yurmaysizlar. Bir joydan olasizlar, ketaverasizlar. Ustalarning ishiga javob sifatli. Qo'li gul.